Assalomu alaykum, chorva baraka kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilari, mana bugun sizlarga sotiladigan bitta udar sigirimizni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Hafta kuniga seshanba, 2024-yil 25-iyun, Andijon viloyati Bo'z tumani, yangi Bo'ston rayonidan ko'rsatamiz akalar. Obunachilarimiz so'ragandek, sut yo'nalishiga, sutdan hali ko'proq sut beradigan variantlardan ko'rsating degan akalar uchun akalar o'ta bombasi, o'ta arzoni, haligi nima deydi? Xullas, o'zinglar bitta ko'rib baho berib solishtirib olaverasizlar akalar. Uchinchi bolasi hunajincha molimiz 8 kurak. Mana u tishini ochayotgan ko'ringlarda. Tishlari lapatga bo'lib yotibdi. 8 kurak. Akalar, molimiz bo'yiga keladigan bo'lsak, shu 1.20 ga borib bormay chiqadi molimiz, lekin sifati sifat idishlarni bitta ko'ringlarda. Idishlarni orqa holatlaridan cho'jon yalt yalt qilib turadi. Orqa holatlardan ko'ringlarda, idishlar o'ta zo'r. Bolasini ko'rsatib qo'yamiz akalar sizlarga. Bolasi 3-chi bola, xunajincha deta 3 oy atrofida bo'lgan, enasi bilan bir xil pachli. Xohlasa zo'r sigir bo'ladi enasi ham. Akalar, molimizni videolarimiz yoqa ekan bo'lsa bittadan like bosib obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lishni esdan chiqarmaysizlar. Arzon bo'layotgan bo'lsa mollarimiz bittadan like bosib turib arzon bo'lyapti, zo'r chiqyapti deb ko'rsin. Xullas akalar, molimizni dehqon egasi aytishi bo'yicha 6-7 litr sut beryapti dedi. Idishini bitta ko'ring, bitta to'ra yelinib to'r joyda teng jonivor. Ancha iydirish kerak. 1 2 sal iydirib yuboraman. 1 hamma yelini ishlayapti. Ana akalar, 2ta 3alasi ham ishlayapti. Mash oxirgisi bitta qoldi, ko'rinmayapti. Hamma yelindan suv chiqadi akalar. 4ala yelini 4 joyda yuvoshliklari o'ta yuvosh. Xullas, egasini aytishi bo'yicha 6-7 litr sut beryapti. Biz qo'rqmasdan 6 litrga beraveramiz. 3-chi bolasi xunajincha, enasi 8 kurak. 3 oylik xunajin qornida yo'q, qisir deb aytdi. Bir joyda postoyanno turgan, 100% qisir, hozir rosa kuyib turgan paytlari. Akalar, narxiga keladigan bo'lsak 11 million 500 ming so'm, ozgina kami bor. Qanaqa narx bo'ldi? Bomba narx bo'ldim. Kommentariyaga bitta yozib qo'yinglar, haligi 13 million, 14 million unaqa narsa yo'q akalar. Arzon olamiz, arzon sotamiz. Tars, tars, tars degan variantlaridan 11 million 500 ming so'm dastlabkasi arg'amchilari ichida kami bor. Aloqaga chiqaramiz. Manzil Andijon viloyati Bo'z tumani, Yangi Bo'ston rayoni akalar. Ekranda nomerlar, Telegram, WhatsApp bor. Aloqaga chiqaramiz akalar. Shoshilamiz. Arzon mollar tezda ketadi. Xudo xolamnasi. Har kuni shunaqa zo'r-zo'r mollar chiqaramiz akalar. Obuna bo'lib like bosishni esdan chiqarmaysizlar. Qani unda keyingi videoda ko'rishguncha.